Assalomu alaykum, jigarlar. Bugun sizlarga ko'rsataman. Qanaqa kelib максимальный bonus 1xBetdan olsa bo'ladi. Birinchisi, kanalga obuna bo'ling. Like bosin va kommentariya qoldiring. Ikkinchisi, kanal profiliga kiring. Sheta 1xBet приложение bo'ladi. Xo'sh, endi ro'yxatdan o'tamiz. To'rt xil ro'yxat bor. Men в один клик otaman. Siz xohlagan способ ni tanlasangiz bo'ladi. Endi bo'lsa o'zingiz mamlakat va o'ynaytin valyuta tanlasangiz bo'ladi. Undan keyin ikki xil bonus tanlasangiz bo'ladi. Faqat u bonus olish uchun mayniga degan promokod yozuv kerak albatta. Mayniga degan promokodni yozuvga unutmang bonus olish uchun. Albatta mayniga promokod yozing va super bonus oling. Ko'rganingiz uchun barchangizga rahmat. Xayr.